Ha, O'zbekiston paxtasi yana g'arb matbuotida. Nafaqat gazeta sahifalari, balki endi sud zallariga ham kirib kelyapti. Xususan Britaniyada hukumat O'zbekistondan paxta sotib olinishi to'xtatilishi talabi bilan sudga tortilmoqda. Global Legal Action Network o'zbek paxtasi importi uchun berilgan imtiyozli tariflarni bekor qilishni so'ramoqda. Unga ko'ra, paxta mavsumida minglab o'zbekistonliklar majburan va to'lovsiz paxtaga chiqarilishi zamonaviy qullikka teng. O'zbek paxtasi Britaniyaga Yevropa Ittifoqi qonunlari bo'yicha import qilinadi va bu qonunga ko'ra Yevropa Ittifoqi rivojlanayotgan davlatlar mahsulotlari uchun muayyan tariflarni pasaytirgan yoki umuman bekor qilgan. Islom Karimov hukumati davrida dunyo bo'ylab o'zbek paxtasiga qarshi avj olgan boykot kampaniyasi asosan bolalarning dalalarga olib chiqilishini qoralagandi. Bugunga kelib xalqaro kuzatuvchilar bolalar endi deyarli olib chiqilmayotganini tan olishadi. Ammo mana bunday suratlar hali ham ularga yetib kelishda davom etyapti. Ular sud zallarida ham dalil isbot sifatida namoyish qilinsa ajab emas. Bu yil olingan va tarqatilgan fotolarda byudjet va xususiy korxonalar ishchilarining ayanchli sharoitlarda paxta terayotganlari aks etadi. Sudga shikoyat qilgan Global Legal Action Network yuristi Garoid O'Quinning BBC'ga aytishicha, O'zbekistondagi majburiy mehnatga dunyoda teng keladigani yo'q. The reason we're concerned with Uzbek cotton is because for decades O'zbek paxtasi borasidagi xavotirlarimizga sabab shuki, o'nlab yillar osha O'zbekiston paxta sanoati hukumat tomonidan tashkillashtiriladigan dunyodagi eng yirik majburiy mehnat tizimi bo'lib kelyapti. O'zbek paxta sanoatida majburiy mehnat keng tarqalganicha qolmoqda. Chunki hukumat mahalliy hokimlarga reja va kvotalar bilan bosim qilishda davom etyapti. Bu esa o'z navbatida hokimliklarga o'z hududidagi korxonalarga bosim o'tkazib, xodimlarni terimga chiqishga majburlashiga yetaklamoqda. Bu kvotalarni to'ldirish uchun oddiy ishchi haftalab sovuq, noqulay sharoitlarda yashab, tongdan shomgacha paxta terishga majbur. Fermerlar ham kvotalarga bo'ysunishga majbur va agar planni bajarishmasa, turli jazolar, masalan, yeri olib qo'yilishi bilan jazolanishi mumkin. Badavlat g'arbliklarga paxtaning qayerdan kelishining nima farqi bor ekan deb so'rashingiz mumkin. Farqi bor ekan. 5ta davlatda o'tkazilgan xalqaro Unilever so'roviga ko'ra, iste'molchilarning 3dan 1 qismi uchun mahsulotning qayerda va qay sharoitda yetishtirilishi juda muhim va ular qo'shtirnoq ichida axloqsiz mahsulotga qarashmaydi. Mana bu videoni kecha Britaniyaning eng ko'hna va mashhur brendlaridan bo'lgan Marks & Spencer do'konida oldim. Katta bannerda biz 100% paxtamizni tabiat va fermerlarga zarar bo'lmaydigan joylardan olamiz deyilgan. Darhaqiqat, Marks & Spencer saytiga kirsangiz, u yerda bu brend O'zbekiston va Turkmanistondan paxta olishni o'zi uchun man qilganini yozgan. Yana bir yirik xalqaro brend H&M saytida ham o'xshash ahvol. Bu brend majburiy mehnat tufayli O'zbekiston, Turkmaniston va Suriyadan mahsulot olmasligini aytadi. Bunday brendlar oz emas, axloqsiz mahsulotga esa mana bu misol bo'lishi mumkin. O'ta fojiali hollarda 2018-yil paxta terimida bir qator fermerlar rejani bajarish bosimi ostida qolib, o'z joniga qasd qilishgan. O'zbek paxta sanoatida bunday majburiy mehnat saqlanib qolar ekan, uni Britaniya va Yevropa Ittifoqi bozoriga kiritmaslik kerak. Lavhaga xulosa o'rnida sizga ko'p yillar xorijda ishlab qaytgan o'zbekistonlik olim Baxtiyor Abdug'afur o'z Facebook sahifasida yozib qoldirgan istehzo aralash arzini taqdim qilsam. Fanlar Akademiyasi tasarrufidagi institutimiz ilmiy xodimlari ertaga paxta terishga chiqishi shart emish. Necha yil xorij ilmiy tadqiqot institutlarida ishlab shu maqsadda qaytdimmi? Faraz qiling, fan doktorlar paxta terishyapti. Qishloqdan chiqqanman, maktabda, institutda paxta terganman. Endi u davrlar boshqa edi deymiz. Hozirchi, biror kishi buni tushuntirib bera oladimi? Olimlarni paxtaga hayda deb buyruq berishmagandir. Haligacha taajjubdaman.